Assalomu alaykum, huzuringizda yana tahlil nomi. Mana go'dak uxchalik shamolni kutgan kunlar ham ortda qolib, ekinimizni yasatadigan, dasturxonimizni to'kin qiladigan pallalarga yetib keldik. Yoz chillasining harorati bugungi kunlarda qalbimiz shijoatiga hamohang, xayrli ishlarimiz mohiyatiga ko'chgan desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Zero madhiyamizning serquyosh hur o'lkam degan misralar bilan boshlanishi ham aynan fikrimizning isboti. Yakuniga yetgan haftaning muhim voqealariga nazar tashlar ekanmiz. Eng avvalo demokratik davlat qurish, erkin iqtisodiy bozorga o'tish yo'lidagi ishlar izchil davom etayotganligini, qolaversa uzoq va yaqin mamlakatlar bilan hamkorligimiz mustahkamlanib borayotganligini alohida e'tirof etish joiz bo'ladi. Yil kuni davlatimiz rahbari qishloq xo'jaligi mahsulotlarini chuqur qayta ishlash va oziq-ovqat sanoatini yanada rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorni imzoladi. Mazkur hujjatda qishloq xo'jaligi mahsulotlarining asosiy turlarini qayta ishlash va eksport qilishning prognoz ko'rsatkichlari tasdiqlandi. Yirik agrologistika komplekslarini va markazlarini tashkil etishning vazifalari, shuningdek qishloq xo'jaligi import o'rnini bosuvchi mahsulotlarni qayta ishlash bo'yicha investitsiya loyihalarini amalga oshirish yuzasidan chora-tadbirlar rejasi belgilandi. 30-yil kuni e'lon qilingan odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish tizimini yanada takomillashtirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi O'zbekiston prezidentining farmoniga binoan davlat organlari faoliyatini muvofiqlashtirishning ta'sirchan tizimini yaratish maqsadida odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish milliy komissiyasi tashkil etildi. Komissiya 2019-2020 yillarda odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish sohasida davlat organlari faoliyati samaradorligini oshirish bo'yicha yo'l xaritasini ishlab chiqadi. Odam savdosiga va majburiy mehnatga qarshi kurashish bo'yicha Milliy ma'ruzachi instituti tashkil etilib, uning asosiy vazifalari belgilab berildi. Shu kuni mamlakatimiz prezidentining Xalqaro tiklanish va taraqqiyot banki ishtirokida o'rta shaharlarni kompleks rivojlantirish loyihasini amalga oshirishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Hujjatning asosiy maqsadi shahar infratuzilmasini boshqarish samaradorligini oshirish va kompleks takomillashtirish, o'rta shaharlar aholisi uchun servis xizmatlaridan foydalanish imkoniyatlarini ta'minlash, shuningdek mahalliy davlat hokimiyati organlari salohiyatini kuchaytirishga qaratilgan Toshkent viloyati Yangi yo'l, Buxoro viloyatining Kogon va Namangan viloyatining Chortoq shaharlari tajriba sinov maskanlari sifatida belgilandi. Loyihani amalga oshirish 124 million dollardan ortiq investitsiyalar yo'naltiriladi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 31-iyul 1-avgust kunlari rasmiy tashrif bilan Belarus Respublikasida bo'ldi. Davlatimiz rahbari Minskga kelgach, G'alaba monumentiga gulchambar qo'ydi. Tashrifning asosiy voqealari 1-avgust kuni bo'lib o'tdi. Rasmiy kutib olish marosimidan so'ng Shavkat Mirziyoyev va Aleksandr Lukashenko tor doirada uchrashuv o'tkazdi. Muloqotda o'zaro munosabatlarni rivojlantirish istiqbollari muhokama qilindi. Ushbu mavzu kengaytirilgan tarkibdagi muzokaralarda ham har tomonlama muhokama qilindi. Jadallik kasb etayotgan hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari belgilab olindi. Muzokaralar yakunida ikki davlat rahbarlarining qo'shma bayonoti qabul qilindi. Hukumatlar, vazirliklar va idoralar o'rtasida hamkorlikning turli sohalari bo'yicha 11 ta hujjat imzolandi. Ommaviy axborot vositalari vakillari bilan uchrashuvda davlat rahbarlari muzokaralar ochiq va konstruktiv ruhda o'tgani, o'zaro manfaatli kelishuvlarga erishilganini ta'kidladilar. Shu kuni prezident Shavkat Mirziyoyev faxriy mehmonlar bog'iga xalqlarimiz do'stligi va birodarligining ramzi sifatida ko'chat o'tkazdi. Davlat rahbarlari O'zbekistonda ishlab chiqarilgan brendi ostidagi milliy mahsulotlar ko'rgazmasiga tashrif buyurdi. Aleksandr Lukashenkoga mamlakatimiz kompaniyalarining quvvati, salohiyati, mahsulotlarining sifati haqida so'zlab berildi. Davlatimiz rahbari O'zbekiston kompaniya va agentliklarining mutasaddilariga kooperatsion aloqalarni o'rnatish, qo'shma savdo va investitsiya loyihalarini amalga oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Prezidentimiz Minsk shahridagi Belarus yuqori texnologiyalar parkida ham bo'ldi. Davlatimiz rahbari uning salohiyati bilan tanishar ekan, mazkur parkda namoyish etilgan yuksak innovatsion texnologiyalar taqdimotini O'zbekistonda tashkil etish taklifini ilgari surdi. 31-iyul kuni davlatimiz rahbari imzolagan qishloq xo'jaligi mashina sozligini jadal rivojlantirish, agrar sektorni qishloq xo'jaligi texnikalari bilan ta'minlashni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori bilan qishloq xo'jaligi texnikalari ishlab chiqarishni mahalliylashtirish darajasini 2021 yilda 60%ga yetkazish bo'yicha investitsiyaviy loyihalari amalga oshiriladi. Sanoat tarmoqlari o'rtasida kooperatsiyani tatbiq etish yuzasidan tavsiya etilayotgan mahsulotlar ro'yxati tasdiqlandi. 2019-2021 yillarda qishloq xo'jaligi korxonalari tomonidan mahalliylashtirish darajasi 20%dan kam bo'lmagan holda qishloq xo'jaligi texnikalari xarid qilinganida texnika tannarxining 15% miqdorida subsidiya beriladi.
2-avgust kuni mamlakatimiz prezidenti raisligida kichik biznes va tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar tahliliga boshlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Bu boradagi ishlar qanday tashkil etilayotgani yuzasidan mutasaddi vazirlik va tashkilot, hududlar rahbarlarining hisobotlari eshitildi. Tahlillar shuni ko'rsatdiki, yer ajratish hamda infratuzilmaga ulanish bilan bog'liq masalalar hal etilsa, tadbirkorlarning aksariyat muammosi yechiladi, lekin yer ajratish uchun xulosa beradigan 8-ta idora tomonidan hujjatlarni ko'rib chiqish muddatlari asossiz ravishda oylab cho'zib yuborilmoqda. Prezident mazkur tashkilotlarning ruxsat berishga oid funksiyasini muvofiqlashtirish, ulardagi ma'lumotlar bazasini integratsiyalash orqali bunday ruxsat beruvchi idoralar sonini qisqartirish, bu boradagi tartibni takomillashtirish zarurligini ta'kidladi. Tadbirkorlikni moliyaviy qo'llab-quvvatlash shu bilan birga ajratilgan mablag'larning maqsadli va samarali ishlatilishini ta'minlash masalasi ham o'rganishlar, bankdan kredit olgan 1000dan ortiq kreditlarning qaytarilishini qiyinlashtiradi. Shu bois to'liq amalga oshirilmayotgan loyihalar ro'yxatini shakllantirib, ularga amaliy ko'mak berish vazifasi qo'yildi. Yig'ilishda faoliyat ko'rsatmayotgan korxonalarni tiklash, ish o'rinlarini legalizatsiya qilish, yangi loyihalarni o'z vaqtida ishga tushirish hisobiga soliq bazasini kengaytirish yuzasidan ko'rsatmalar berildi. 2-avgust kuni davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasining sug'urta bozorini isloq qilish va uning jadal rivojlanishini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Sug'urta sohasida normativ huquqiy bazani takomillashtirish, tartibga solish tizimini institutsional rivojlantirish, sug'urta bozori professional ishtirokchilarining kapitallashuv darajasini, to'lov qobiliyati va moliyaviy barqarorligini oshirish, infratuzilmasini kengaytirish, huquqlari himoyasini kuchaytirish kabi yo'nalishlar asosiy vazifalar sirasiga kiradi. Bundan tashqari, sug'urta bozorini jadal rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasi va maqsadli ko'rsatkichlari tasdiqlandi. Prezidentimizning 2-avgustdagi Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 19-son ixtisoslashtirilgan jazoni ijro etish koloniyasini tugatish to'g'risidagi qaroriga asosan Jasliq qamoqxonasi yopildi. Yakuniga yetgan haftada, ya'ni 3-avgust kuni O'zbekiston prezidentining Qurbon hayitini nishonlash to'g'risidagi qarori e'lon qilindi. Mazkur ayyom 11-avgust kuni keng bayram qilinadi. Mahalliy davlat organlariga jamoat tashkilotlari bilan birgalikda Qurbon hayitining joylarida yuqori saviyada xalqimizning milliy va diniy an'analariga mos ravishda o'tishi uchun tegishli tadbirlarni amalga oshirish vazifasi topshirildi. Toshkent va Minsk o'rtasidagi masofa 3000 kilometrdan ortiq. O'zbek va Belarus xalqlarining do'stlik rishtalari keyingi paytda yanada mustahkamlanib bormoqda. O'rtadagi uzoq masofa endilikda cho't bo'lmay qoldi. Chunki prezidentimiz ta'kidlaganidek, mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlik barcha sohalarda yangi va aniq mazmun bilan boyidi va bu o'z samarasini bermoqda. Belarus Respublikasi rahbarining fikricha esa, keyingi 2 yilda munosabatlar butunlay o'zgarib ketdi. Mohiyatan ular yangidan yo'lga qo'yildi. Yakuniga yetgan haftada davlatimiz rahbarining ushbu mamlakatga ilk rasmiy tashrifi ikki tomonlama munosabatlarni sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarib, ularni aniq amaliy mazmun bilan boyitganligiga doir ko'plab misollarni keltirish mumkin. Xususan, Minsk shahrida bo'lib o'tgan hududlararo forum va O'zbekiston milliy sanoat ko'rgazmasi yakunida 300 million dollarga yaqin qiymatdagi eksport-import shartnomalari va yetakchi korxonalar kooperatsiyasi to'g'risidagi kelishuvlar imzolandi. Tashrif doirasida tashkil etilgan O'zbekiston madaniyati kunlari hamda buyuk shoir va mutafakkir Alisher Navoiy byustining ochilishi xalqlarimiz o'rtasida do'stlikni mustahkamlashga xizmat qilishi bilan yanada qadrlidir. Bu oliy darajadagi tashrif xalqaro hamjamiyat siyosatchi va ekspertlar tomonidan O'zbekiston va Belarus o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlik tarixidagi katta siljis sifatida baholandi. Yuqori darajadagi barcha uchrashuv va muzokaralar, har daqiqasi hisobga olingan rasmiy tashrif dasturi aniq natijaga, aloqalarni faollashtirishga, loyiha va dasturlarga qaratildi. Vaqt tez va bu davlatlar o'rtasidagi muvaffaqiyatli hamkorlik ritmiga mos. Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Aleksandr Lukashenko yangi o'sish nuqtalarini aniqlash va foydalanish
foydalanilmagan zaxiralardan foydalanish muhim ahamiyatga ega deb hisoblaydilar. Bundan tashqari bugungi kunda mamlakatlarimiz o'rtasidagi hamkorlik aloqalari hurmat va ochiqlik, o'zaro ishonchga asoslanadi. Tomonlar har doim ayni jihatlarni ta'kidlab, konstruktiv muloqot, o'zaro hamkorlik istiqbollarini muhokama qilish uchun ajoyib imkoniyat deb biladi. Oliy martabali mehmonni Belarus zaminida kutib olish jarayonidagi iliqlik va samimiyat O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Belarus Respublikasiga birinchi rasmiy tashrifi tarixiy qarorlarni qabul qilishda muhim o'rin tutishini ko'rsatib berdi. Mamlakatlarimizni 3300 kilometrdan ortiq masofa ajratib turadi, ammo bu hamkorlikka, o'zaro ishonch va do'stlikka hech qanday ta'sir o'tkazmaydi. Ikki xalqni mushtarak maqsadlar, olijanoblik, mardlik kabi fazilatlar birlashtirib turadi. Davlatimiz rahbari Belarusning ramziy joylaridan biri G'alaba maydoniga tashrif buyurib, 2-chi jahon urushi paytida askarlarning ko'rsatgan qahramonligi, jasorati sharafiga o'rnatilgan yodgorlik monumenti poyiga gulchambar qo'yishi, tinchlik va farovonlik sari intilishlarimiz ham mushtarak ekanining ifodasidir. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevni Mustaqillik saroyida katta hurmat va ehtirom bilan kutib olishdi. Bu yerda faxriy qorovul saf tortib, ikki davlat madhiyalari yangradi. Ayni jarayonlar siyosatchilar, ekspert va tahlilchilar, ishbilarmon doira vakillari hamda oddiy odamlar tomonidan hamkorlikning yangi sahifasi sifatida izohlandi. Tomonlar bunday uchrashuvlarni yuqori saviyada o'tkazish istiqbolli rejalarini ko'rib chiqish uchun samarali maydon bo'lishiga va shu nuqtai nazardan ushbu tashrif hal qiluvchi ahamiyatga ega deb biladi. Ikki davlat rahbarlari ishtirokida tor doirada o'tkazilgan muzokaralarda munosabatlarning bugungi holati va istiqbollari ko'rib chiqildi. Наши переговоры хорошая площадка пройти по тем точкам роста, где мы можем на самом деле на перспективу сотрудничать. Те реформы, которые сегодня идут в Узбекистане, они поддерживаются народом и, конечно, нам очень нужна кооперация. Я всегда говорю нашим членам правительства нашей комиссии, что надо больше встречаться, чтобы меньше было бумаг, а больше было результатов. За последние буквально два года мы с вами перевернули полностью наши отношения. Надо было просто заново их создавать. И за два года мы сделали гораздо больше, чем за предыдущие 25 лет. Ваша инициатива о том, чтобы и низы, и регионы завязать, и то, что губернаторы уже заключили массу договоров на сотрудничество, это главное. Наше дело открыть дорогу. Мы ее открыли. Uchrashuvda o'zaro munosabatlarning dolzarb masalalari atroflicha tahlil qilindi. Prezidentlar 3-chi davlatlar bozorlariga chiqish maqsadida hamkorlikni mustahkamlashga alohida e'tibor qaratdilar. Belaruslik sheriklarning tajribasini hisobga olgan holda mamlakatimiz va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi o'rtasidagi hamkorlik istiqbollari xususida ham so'z yuritildi. Xalqaro va mintaqaviy muammolar yuzasidan fikr almashildi. Davlat rahbarlari ishtirokida muzokaralar kengaytirilgan tarkibda davom etdi va hamkorlikni rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlar va istiqboldagi vazifalar haqida so'z bordi. Iqtisodiyot sohasidagi o'zaro hamkorlikning yuqori o'sishini ta'minlashga qaratilgan aniq yo'nalishlar suhbatning asosini tashkil qildi. Darhaqiqat hozirgi kunning talabi savdo-iqtisodiy hamkorlikni kengaytirish, sanoat kooperatsiyasi va mintaqalar aro aloqalarini izchil rivojlantirishdir.
Tomonlar ikki mamlakatning yirik sanoat korxonalari o'rtasida kooperatsiyani rivojlantirish muhimligini ta'kidladi. Tajriba va texnologiyalar almashish orqali raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish, ular bilan ham ichki, ham uchinchi davlatlar bozorini ta'minlash istiqbollari muhokama qilindi. Qishloq xo'jaligi, mashinasozlik, to'qimachilik, charm teri va oziq-ovqat sanoati, farmatsevtika va boshqa istiqbolli yo'nalishlarda kooperatsiyani kuchaytirish ham ustuvor ahamiyatga ega ekani ta'kidlandi. Ikki mamlakat mintaqalararo savdo-iqtisodiy hamkorlikni kengaytirish tarafdori. Prezidentimizning tashrifi arafasida Minsk shahrida bo'lib o'tgan forum amaliy hamkorlikni kengaytirishga bo'lgan intilish va keng imkoniyatlar mavjudligini namoyish etdi. Ilm-fan, raqamli texnologiyalar, ta'lim, madaniyat va turizm sohalarida hamkorlikni rivojlantirish to'g'risida kelishuvlarga erishildi. Впервые проходит форум регионов Узбекистана и Белоруссии. İlk bor o'tkazilgan xalqaro forumda O'zbekistondan nufuzli rasmiylar va ishbilarmon doira vakillari, olimlar ishtirok etishdi. Biz bu muloqotlarda nafaqat ikki tomonlama aloqalar yuzasidan bayonot berdik, balki aniq loyihalar bo'yicha ish olib bordik. Ular qatoridan kelajakka qaratilgan innovatsion loyihalar o'rin olgan. Identifikatsiya tizimi, zamonaviy optik lazer mexanizmlar, avtomobil sozlik bo'yicha rejalar oldimizda turibdi. Biz nafaqat go'sht, sut, meva, sabzavotni bir-birimizga sotish haqida, balki qanday qilib gibrid seleksion markazlar yaratish haqida ham fikrlashib oldik. Ushbu sohalarni rivojlantirish uchun nimalar qilish zarurligini muhokama qildik. Ta'kidlash joiz, mamlakatlarimiz prezidentlarining siyosiy irodasi tufayli davlatlarimiz o'rtasidagi aloqalarga yangi nafas kirib kelyapti. Munosabatlarda yangi sahifa ochildi. Shuni biz qayd etishimiz kerakki, birinchi bor O'zbekiston va Belarusiya parlamentlari aro muloqot ham bu yerda bo'lib o'tdi. Ikki parlament ham bugungi kunda o'z jamiyatida tobora ortib borayotgan rol o'ynamoqda. Kelishuvlarning asosiy negizida yotgan masala shunday bo'ldiki, parlamentlar ikki davlat rahbari O'zbekiston Belarusiya sammitida erishilgan kelishuvlarni amalga oshirishni qat'iy parlament nazoratiga olish kerakligi. Ikkinchidan, o'zaro parlament faoliyatidagi tajriba almashuvini ta'sis etish. Shunday bir qaror qabul qilindiki, qo'shma O'zbek-Belarus parlament komissiyasini ta'sis etib, unda muntazam ravishda avvalambor ikki tomonlama munosabatlarni va eng muhimi mintaqalararo munosabatlarni rivojlantirishga parlament faoliyati imkoniyatlaridan foydalangan holda o'z ulushini qo'shish. Mana endi savol tug'iladiki, nima uchun shu yillar mobaynida shu bo'lmadi? Bu savolga javobni Belarus davlatining prezidenti Aleksandr Grigoryevich Lukashenko shunday aytdiki, mana bugungi bizning munosabatlarimizning zaminida O'zbekistonda amalga oshirilayotgan inqilobiy o'zgarishlar. O'zbekiston bugun yangi qiyofaga ega bo'lganligi va O'zbekiston prezidenti muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyev boshligida yangilangan ichki va tashqi siyosat olgani yotmoqda. Va bu albatta bizni xalqimiz uchun, uning manfaatlari uchun katta omildir. Prezidentlar Mustaqillik saroyida bo'lib o'tgan muzokaralar yakunida qo'shma bayonot qabul qildilar. Davlat rahbarlari huzurida ikki mamlakat hukumatlari, vazirlik va idoralari o'rtasida o'zaro munosabatlarni yanada rivojlantirishga qaratilgan 11 ta hujjat imzolandi. Tomonlar bundan buyon ham xalqaro va mintaqaviy tuzilmalar doirasida bir-birini qo'llab-quvvatlashga tayyor ekanini bildirishdi. Ta'kidlanishicha, tashrif arafasida Minsk shahrida o'tgan hududlararo forumda ikki mamlakat shahar va viloyatlari o'rtasida 12 ta hujjat, shuningdek umumiy qiymati qariyb 300 million AQSh dollariga teng bo'lgan shartnoma va bitimlar imzolandi. Встреча глав государств – знаковое событие. Davlat rahbarlarining ushbu uchrashuvi juda muhim voqea. O'tgan yili munosabatlar samaralari savdo-iqtisodiy aloqalar ko'rsatkichlarida namoyon bo'lgan. Bunday ijobiy dinamika bu yil ham davom etmoqda. Belarus-O'zbek forumi amaliy harakatlarimizni yana bir bor muvofiqlashtirib olish uchun foydali maydon bo'lib xizmat qiladi. Взаимных интересов. Образование навсегда было таким важным фундаментом. Ta'lim hamisha siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy munosabatlarning poydevori bo'lib kelgan. Nega? Chunki bugun biz xalqlarimizning uzoq muddatli hamkorligi uchun zamin yaratmoqdamiz. Biz qo'shma integratsiyalashgan dasturlar bo'yicha ishlamoqchimiz. Bugungi kunda qanday ta'lim shakli faol rivojlanmoqda? Bunga 2+2 tamoyili asosida o'qitish dasturini misol sifatida keltirish mumkin. Ya'ni 2 yil O'zbekistonda, 2 yil Belarusda o'qitiladi. So'ng ikki tomonlama diplom beriladi. Shu orqali
tegishli ravishda ham amaliy, ham akademik malakalar takomillashtiriladi. Savdo-iqtisodiy munosabatlarda esa ulkan salohiyat bor. Bu borada yangi darajaga chiqishimiz, tovar ayirboshlashni ko'paytirishimiz, integratsiya yo'nalishlarini kuchaytirishimiz kerak. Mushtarak sa'y-harakatlar aniq biznes loyihalarida o'z ro'yobini topishi lozim. Предприятия, совместные интересы, которые должны быть облечены в определенные бизнес-проекты. Ommaviy axborot vositalari vakillari uchun o'tkazilgan brifingda ikki davlat rahbarlari muzokaralar ochiq va samarali o'tganini ta'kidladi. Наша дружба, наша политическая воля двух президентов решили те вопросы, которые у нас были, и сегодня мы совершенно на другом пути. Этот путь тяжелый, но единственный правильный. Я помню нашу первую встречу, когда мы очень откровенно и доверительно поговорили о всех программах, о наших возможностях. И с этого момента мы нашли друг друга и серьезно, результативно начали работать. И мне очень приятно, что по поручению президента все регионы посещают выставку, сделанную в Узбекистане, потому что мы больше друг от друга узнаем. Уже подписаны контракты и соглашения на сумму около 300 миллионов. Это свидетельствует о том, что имеются широкие возможности для наращивания партнерства между нашими регионами. Теперь назад дороги нет. Мы должны реально воплощать все, что мы сегодня договорились. Мы с Шавкатом Мирамоновичем обсудили актуальные вопросы регионального и глобального характера. Наметили перспективы совместной работы в рамках Содружества независимых государств. Мы подтвердили готовность укреплять партнерство в борьбе с терроризмом, экстремизмом, контрабандой наркотиков, другими вызовами и угрозами современности. То, что мы сегодня делаем с президентом Узбекистана, мне очень импонирует лично. Я очень радуюсь тем успехам, которые имеет в течение последних 3 лет Узбекистан. Нынешняя власть Узбекистана, она не просто модернизирует страну и отрасли экономики, она создает принципиально новое направление жизни узбекского общества. Я еще раз благодарю вас за личный ваш вклад в развитие белорусско-узбекских отношений. Не было бы вашей воли, мы бы телепались на том же уровне, что и 25 лет назад. Мухтарам Шавкат Мирамонович Мирзиёевнинг Беларус Республикасига бўлган ташрифини том маънодаги тарихий ташриф деб аташ мумкин. Нима учун тарихий деганингизда, биринчидан, мана шу мустақиллик йилларида Ўзбекистон Беларус ўртасидаги муносабатларда илк бор Ўзбекистон президенти Беларусь пойтахты Минске ташриф буйырды. Мана бу ташриф Узбек-Беларусь мунасабатларыны яңги бір пағаныге көтарды деймиз. Агар Лукашенконинг өткен йилги Ташкентке болган визити достона алоқаларын мустахкамлаган болса, президентимиздин Минске ташрифи эсе буни яна бір пағаны юқари көтарды деп айтылады. Бу мана шу ташрифни баҳолаган көпкина экспертлардың бағасыдыр. Мана шу ташрифтің нихоятда самарадорлик бўлишига, мана шу икки давлат президентларининг жуда яқин муносабатлари деб ойлайман. Мана шу экспертлар айтяптики, мана шу сўнги 3 йилда Ўзбекистон ва Беларусь муносабатлари шунчалик тезкорлиги билан ажралиб туради. Иккита президентнинг ўзаро учрашуви анъанага айланди ва мана бу иккита давлат ўртасидаги самарали o'zaro ishonchga, o'zaro hurmatga asoslangan hamkorlikning asoslari yaratildiki, bu ko'pgina davlatlarga o'rnak bo'ladigan misollardan biri. Men o'ylaymanki, mana bu ham tarixiy, ham zamonaviy aloqalar va ikki prezidentning o'zaro hurmati, o'zaro ishonchi, ularning siyosiy irodasi o'zbek-belarus munosabatlarini yangi pog'onaga ko'tardi. Tashrif doirasida Belarusda bo'lib o'tgan O'zbekiston madaniyat kunlari mamlakatlarimiz o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlashga hissa qo'shadigan yorqin voqea bo'lganini ta'kidlash joiz. Minskda buyuk shoir va mutafakkir Alisher Navoiy buyustining ochilishi esa ikki xalq o'rtasidagi adabiy aloqalar rivojiga beqiyos hissa qo'shishi tabiiy.
дни культуры Узбекистана войдут в историю, потому что Узбекистан маданият кунлары тарихта қолады, чунки у жуда ноя вақия хсабланады. Сабабы бундай тадбир Беларусьта илк бар отказылды. Ва у узбек маданиятны севадыган, Узбекистанның тарихи мирасыге қызықадыган, қадырлайдыган Беларус халқыга мунасып тухфа болды. Маданият кунларының өзге хас джихатлардан яна бір шунда ки, давлатларымыз рахбарлары ташаббусы билан Минскта орнатылган буюк узбек, буюк шарк фарзанды Алишер Навои бюстини тантанали равишда ачтык. Албатта ушбу воқея Беларус халқының узбек адабиёты ва санатыга қызықшыны янада ашырады. Шу бойыс хам бу жуда мухим тадбир болып қалады. Очень важное и значимое событие. Tashrif davomida ikki mamlakatning do'stlik aloqalari har bir jabhada namoyon bo'ldi. Rasmiy tadbirlar nihoyasiga yetgach, prezidentimiz Mustaqillik saroyidagi faxriy mehmonlar xiyoboniga ko'chat o'tkazdi. Shuningdek, davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti xotirasiga ehtirom sifatida Islom Karimov tomonidan ushbu bog'ga 2013-yilning 25-oktyabr kuni ekilgan ko'chatni sug'ordi. Президентіміздің Беларусьқа амалға ашырған бірінші расми ташрифі дастурының барчы жиқатлары анық нәтижелерге қаратылды. Давлат рахбарлары Минскдагі Узбекистан милли санат көргізмасты болуш хам айны фікірнің тастығыдыр. Мүмі майданы 3000 квадрат метрдан артық болген япық аренада 25-ті стенд құрылген болып, уларда етекчі компаниялар ва бірләшмаларының масулатлары. 500 квадрат метр ашық майданды еса автомобиллар, қышла хожалығы техникасы, юк машиналары, автобуслар ва башқа товарлар намайш етілді. Көргізмада мамлекетіміз худудларыға хам кейін орын берілді. Жүмледен онда 10-та вилоятдан 100-ден зият корхана ва тадбиркорлик субъектлари, 1000-ден артық турдаги махсулот ва хизматлари билан иштирок етди. Юртимизнинг туризм салохияти таргиботига хам алохида эътибор қаратилди. Кейін миқёсли кўргазмага кўплаб ишбилармон доиралар, маъмурият ва корхоналар вакиллари, шунингдек, Беларусьнинг барча минтақаларидан кейін жамоатчилик ташриф буйурди. Александр Лукашенкага Ўзбекистон компанияларининг ишлаб чиқариш имкониятлари ва салохияти, маҳсулотлар сифати тўғрисида маълумот берилди. Давлатимиз раҳбари Узбекистонның компания ва идораларыға Беларус корханалары білен шеріклік алоқаларын орнатыш, қошма савда ва инвестиция лайқаларын амалға ашырыш юзастан көрсетмалар берді. Жүдем қатты қызқыш текстиль мақсулатлығы кету атты, фармацевтика, азоқат мақсулатлығы, бұндан ташқары мана электротехника сахасы жүдем қатты қызқышлы бар, хам жүдем яқшы лайқалы бар, кооперация лайқалар бар. Бізадан мыс Сымдан Атлант компания алады өзіге Могилев лифт заводы алышу атты. Ва еңгі-еңгі контрактлы, еңгі-еңгі алақалы түзілді. Визит президента Узбекистана. Узбекистан президентінің Беларуське ташрифі тарихи ахамиятке еге. Агросанат сахасындагы хамкорлигимиз үчүн хам бу ташриф өз ижобий таасирини көрсөтөт албатта. Худудлараро форумда хокимликлар вакиллари, бизнес кишилари, таълим ва бошқа юнолишдаги ҳар икки томонлама алоқаларни чуқур ривожлантиришга қизиққан ва дахлдор бўлган ташкилотлар қатнашди. Инвеститсион лойиҳаларнинг хам истиқболларини ўрганяпмиз. Селексия соҳасида хам қўшма лойиҳа бошланган. Ташкент вилоятида Беларусь зоотдор насилчилик бирлашмаси билан ҳамкорликда селексион генетик марказ очиш арафаста турибмиз. Бу чорвачилик соҳасини ривожлантиришга хизмат қилади. Позволит развивать животноводством. Axborot texnologiyalari sohasi innovatsion rivojlanishning bir qismi hisoblanadi. Shu bois prezidentimiz tashrif doirasida Belarus yuqori texnologiyalar parkining faoliyati bilan ham tanishdi. Ushbu park 2005-yilda axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirishga qulay muhit yaratish, shu orqali mamlakat iqtisodiyotining raqobatbardoshligini oshirish maqsadida tashkil etilgan. 2014-yilda unga qator imtiyozlar berilib, faoliyat yo'nalishlari kengaytirilgan. Bugungi kunda mazkur park dasturlash, axborot texnologiyalari, iqtisodiyot tarmoqlari uchun innovatsion yechimlar, konsalting va boshqa yo'nalishlarda yetakchi markazlardan biriga aylangan. Bu yerda ishlab chiqilgan dasturiy mahsulotlarning 90%dan ziyodi eksport qilinmoqda. 67 mamlakat kompaniyalari ularning buyurtmachilari hisoblanadi. Prezidentimizga parkda bank, moliya, tibbiyot, qishloq xo'jaligi, ekologiya va boshqa sohalar uchun yaratilgan innovatsion yechim va ishlanmalar haqida ma'lumot berildi. Davlatimiz rahbari mazkur texnopark rezidentlari imkoniyatlarining O'zbekistonda taqdimotini tashkil etish taklifini ilgari surdi. Texnologik hamkorlik ni mustahkamlash, kadrlar tayyorlash va tajriba almashish bo'yicha aloqalarni kengaytirish yuzasidan tavsiyalar berildi. Belarus Respublikasiga bo'lgan tashrif jarayonida bir qator bizani sohaga taalluqli bo'lgan shartnomalar imzolandi. Buni asosida telekommunikatsiya yo'nalishida bir qator loyihalarni amalga oshirish, pochta sohasi hamda shu qatorda axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirish yo'lida
malaka oshirish, talabalarimizning bilimini oshirish masalalariga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Yuqori texnologiyalar parkiga tashrif doirasida Belarus Respublikasida ishlab chiqilayotgan axborot kommunikatsiya texnologiyalari yo'nalishidagi mutaxassislarni ishlanmalari ko'rib chiqildi. Davlatimiz rahbari tomonidan har bir yo'nalishda O'zbekistonda ushbu mutaxassislarni taklif etgan holda juda katta ko'rgazma tashkil etish. Ular bilan barcha vazirlik idoralarida shu yo'nalishdagi mutaxassislarni suhbatini o'tkazish, ular bilan hamkorlikda treninglar amalga oshirish masalalari bo'yicha alohida topshiriq berib o'tdilar. Безусловно, в области телекоммуникаций очень много интересных проектов, которые Telekommunikatsiya sohasida ham shubhasiz teng manfaat asosida rivojlantirish mumkin bo'lgan ko'plab qiziqarli loyihalar bor. Ular bizning telekom kompaniyalari o'rtasidagi aloqalarda, jumladan, ikki davlat o'rtasida texnologiyalar, trafiklar va telekommunikatsiya tarmoqlarini rivojlantirishda, shuningdek, axborot xavfsizligini ta'minlashda muhim o'rin tutadi. Как и развитие, так и безопасность этих телекоммуникационных сетей. Belarus Milliy Fanlar Akademiyasi bilan hamkorlikda memorandumni imzolashga erishdik. Albatta, hammamizga ma'lumki, Belarusiyada fan va texnologiyalar juda shiddat bilan rivojlanyapti. Mana shu tajribani o'rganish maqsadida Belarusiyaning Milliy Fanlar Akademiyasining qator institutlarida ularning tajribasini o'rganish va mana shu institutlar bilan qo'shma laboratoriyalarni Toshkentda tashkil qilish, O'zbekistonda tashkil qilish va qolaversa O'zbekiston olimlarini mana shu joydagi tadqiqotlarga ko'proq jalb qilish, birgalikda qo'shma loyihalarni amalga oshirish borasida kelishuvga erishildi va bu kelajakda O'zbekistonda o'sha innovatsion ekotizimni yaratishda juda ham katta boshlang'ich bir qadamlar bo'lib beradi va ishlab chiqarish bilan fanning o'rtasidagi o'zaro uyg'unlikni ta'minlab beradigan mana shu tajribani O'zbekistonga olib kirishga imkon beradi. Va qolaversa texnoparklar bilan juda ham katta kelishuvga erishdik. Texnoparklarda tajriba almashish uchun bizni qator yosh olimlarimiz, innovatorlarimiz tashrif buyurishadi. Sentyabr oyidayoq bu amalga oshadi. Я бы сказал, что белорусская и узбекская наука имеют очень хороший потенциал. Men O'zbekiston va Belarus davlatlari munosabatlarida ilm-fan sohasi katta salohiyatga ega yo'nalish deb hisoblayman. Bizda ushbu yo'nalishda an'anaviy yaxshi aloqalar mavjud. Fikrimizcha, O'zbekiston ilm-fan salohiyati kuchli va yaxshi natijalarga ega mamlakatdir. O'zbekiston institutlari va olimlari bilan bajonidil hamkorlik qilishga tayyormiz. So'nggi paytlarda ikki mamlakat olimlarining hamkorligi Xalqaro Fan Akademiyasi doirasida jonlanmoqda. Ammo biz o'zbek olimlari va tadqiqotchilari bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqa o'rnatishni, qo'shma loyihalar va vazifalar ustida birgalikda ishlashni istaymiz, toki xalqlarimiz uchun yirik ishlanmalar, ilmiy yutuqlarni taqdim eta olaylik. Ushbu tashrif ikki mamlakat o'rtasidagi aloqalar tarixida tub burilish nuqtasi bo'ldi. Innovatsiyalar, axborot kommunikatsiya texnologiyalari, umuman iqtisodiyotning barcha sohalari qamrab olinganki, bu mavjud aloqalarni kengaytirib, xalqlar o'rtasidagi farovonlikni ta'minlashga xizmat qiladi. Dasturimiz avvalda e'tirof etilganida 2-avgust kuni o'tkazilgan video selektorida davlatimiz rahbari tadbirkorlar mulklarini kompensatsiya to'lamasdan buzish va yer maydonlarini olib qo'yishga mutlaqo yo'l qo'ymaslik bo'yicha ishchi guruh tuzish, ular joylarga chiqqan holda tadbirkorlarga yetkazilgan zararni xatlovdan o'tkazib, bu mablag'larni bozor qiymati asosida to'lab berish zarurligini ta'kidlagan edi. Mamlakatimiz prezidentining fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining mulk huquqi kafolatlanishini so'zsiz ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoyishiga binoan 5-avgustdan boshlab bu boradagi ishlar qat'iy tartibda tashkil etiladi. Asosiy e'tibor mulkdorlarning qonuniy huquq va manfaatlarini, kafolatlarini yanada mustahkamlanishini ta'minlashga, yetkazilgan zararlarni qoplashda yo'l qo'yilayotgan kamchiliklarni bartaraf etishga qaratildi. Keyingi paytda xalqimizning tilida snos degan so'z tez-tez aylanib, ochig'ini aytganda bu so'z ko'nglimizda xavotir, hadik ham uyg'otadigan bo'lib qoldi. Chunki bugun joylarda amalga oshirilayotgan qurilish, obodonlashtirish ishlari asnosida ayrim mahalliy rahbarlarning ishni puxta rejalashtirmay, xalq bilan bemaslahat, odamlarni rozi qilmasdan turib, buzdi-buzdilarga zo'r berib yuborgani ko'pchilikning haqli e'tirozlariga, o'rni kelganda keskin noroziliklarga sabab bo'ldi. Xo'sh, o'z aslida bu ishlar qanday qilinishi kerak edi? Yer uchastkalarining davlat va jamiyat ehtiyojlari uchun olinishi amaldagi me'yoriy huquqiy hujjatlarda,
tartiblarda qanday belgilangan. Aytish kerakki, shaharsozlik faoliyati, davlat dasturlari va investitsiya loyihalarini amalga oshirish doirasida fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga tegishli bo'lgan bino va inshootlar joylashgan yer uchastkalarini olishda mulkdorlarning qonuniy huquq va manfaatlarini, ularga yetkazilgan zararlarni qoplanishini ta'minlash masalasi shu kungacha ham O'zbekiston Respublikasi prezidentining bir qator farmonlarida belgilab qo'yilgan. Xususan, davlatimiz rahbarining 2018 yil 27-iyuldagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni bilan davlat va jamiyat ehtiyojlari uchun yer uchastkalari olib qo'yishda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga yetkazilgan zararlarni qoplash bo'yicha markazlashtirilgan jamg'arma bilan majburiy tarzda kelishish tartibi joriy etilgan. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2018 yil 1-avgustdagi O'zbekiston Respublikasida investitsiya muhitini tubdan yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga muvofiq davlat va jamoat ehtiyojlari uchun yer uchastkalari manfaatdor shaxslar bilan ochiq muhokama o'tkazilib, foyda va xarajatlar baholanganidan keyingina olinishi kerak. Mazkur farmonga ko'ra, ko'chmas mulkning bozor qiymati va mulkdorga yetkazilgan zararning o'rni to'liq qoplanganidan keyingina imoratlar va inshootlarning buzilishiga ruxsat berilishi, fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga davlat organining ma'muriy hujjat qabul qilinishi oqibatida yetkazilgan zarar davlat tomonidan birinchi navbatda tegishli organlarning budjetdan tashqari mablag'lari hisobidan qoplanishi, keyinchalik aybdor shaxsdan regress tartibida undirib olinishi ham belgilab qo'yilgan. Bundan ko'rinib turibdiki, uy-joyi, ko'chmas mulki buzilishiga tushgan fuqaro yoki tadbirkorlarning barcha huquq va manfaatlari aslida mamlakatimiz qonunchiligi hamda prezident imzolagan hujjatlar bilan kafolatlangan. Lekin oxirgi paytda bu jarayonda joylarda qo'pol xato va kamchiliklarga yo'l qo'yildi. Mana shu nuqsonlarni zudlik bilan bartaraf qilish, fuqarolar va mulkdorlarning qonuniy huquq va manfaatlari kafolatlarini yanada mustahkamlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi prezidenti fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining mulk huquqi kafolatlanishini siz ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida farmoyishni imzoladi. Davlatimiz rahbari tomonidan imzolangan farmoyish mamlakatimizda xususiy mulkning daxlsizligi va davlat himoyasida ekanligi to'g'risidagi konstitutsiyaviy prinsipning to'liq ta'minlanishiga qaratilgan. Shuni aytish kerakki, xususiy mulkning daxlsizligi va himoyasi ta'minlanmasligi tadbirkorlik, qulay investitsiyaviy muhitni shakllantirishga, xalqaro reytinglarda o'rnimizni yaxshilashga yo'naltirilgan barcha istiqbollarimizga soyat ishlaydi. Shu bois muhtaram prezidentimiz tomonidan kuni kecha o'tkazilgan yig'ilishda ayrim hokimliklarning bu boradagi ishlariga jiddiy tanqidiy baho berildi va bu sohada ahvolni yaxshilash bo'yicha ko'rsatmalar berilgan edi. Ushbu farmoyish mazkur topshiriqning ijrosiga qaratilgan. Prezident farmoyishiga ko'ra 2019 yil 5 avgustdan boshlab davlat va jamoat ehtiyojlari uchun, shuningdek, boshqa maqsadlarda fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga tegishli bo'lgan yer uchastkalarini olib qo'yish hamda ko'chmas mulk obyektlarini buzish ishlari 3 bosqichda amalga oshiriladi. Dastlab Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari davlat va jamiyat ehtiyoji uchun olib qo'yiladigan yer uchastkalari to'g'risidagi ma'lumotlarni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasiga taqdim etadi. Ikkinchi bosqichda bosh vazirning birinchi o'rinbosari transport vaziri boshchiligida shaharsozlik normalariga mos kelishi, bosh vazir o'rinbosari moliya vaziri moliyaviy jihatdan qanchalik imkoniyat borligini aniq hisob-kitob qilib ko'rgandan keyingina ular xulosa berishadi. Demak, va o'sha xulosa asosida keyin bosh vazirga kiritiladi 3-chi bosqichda va bosh vazir buni chuqur tahlil qilib o'rganib chiqqandan keyin bu qarorni qabul qilish yoki qabul qilmaslik to'g'risidagi, demak, to'xtamga keladi. Davlatimiz rahbarining farmoyishida joylardagi rahbarlarning bu boradagi mas'uliyati va javobgarligini oshirish masalasiga ham alohida ahamiyat qaratilgan. Ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi, viloyatlar, tumanlar, shaharlar hokimliklari yer uchastkalarining olib qo'yilishida qonun hujjatlariga to'liq rioya etilishi uchun shaxsan javobgar ekanligi haqida qat'iy ogohlantirildi. O'zbekiston Respublikasi Qurilish vazirligi hamda joylardagi boshqaruv organlari esa kelgusida shaharsozlik faoliyatini rejalashtirish va hududlarni kompleks rivojlantirishda fuqarolar va tadbirkorlik subyektlarining yer uchastkalarini olib qo'yish hamda ko'chmas mulklarini buzish ishlari minimal darajada bo'lishi kerakligini hisobga olishlari shart bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining o'rinbosari moliya vaziri Jamshid Qo'chqorov boshchilik qiladigan respublika muvofiqlashtiruvchi ishchi guruhi fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga yetkazilgan zararlar miqdorini xatlovdan o'tkazish bilan shug'ullanadi. Joylarda mana shu aholimizga yoki tadbirkorlik subyektlariga yetkazilgan zarar miqdorini ham aniqlash avvalambor zarur. Chunki har xil raqamlar aks etyapti. Biz yaqinda tahlil qildik. Mana shu 2019 yilda 1-iyul holatiga respublikamiz bo'yicha qariyb 2.5 trillion so'm miqdordagi mablag' talab
etishi aniqlandi. Lekin bu dastlabki hisob-kitoblar, buni mana shu joylarda mazkur farmoyishning ikkinchi ilovasi bilan joylarda hisob palatasi boshchiligida demak hududiy ishchi guruhlar tashkil etilishi mo'jallangan va o'sha hududiy ishchi guruhlarining asosiy vazifasi mana shu raqamlar qanchalik to'g'riligini joyiga borib bittama-bitta o'rganib aniq hisob-kitobini chiqarishadi. Tuzilgan ishchi guruhlar, tayinlangan mas'ullar joylarga chiqqan holda olib qo'yilgan yer uchastkalarini hamda shu munosabat bilan fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga yetkazilgan zararlarni xatlovdan o'tkazib, ularning qonunchilikka muvofiq bozor qiymati asosida haqqoniy va adolatli miqdorini belgilashni ta'minlashlari kerak. Ya'ni joylarga chiqib, mas'ullar fuqarolardan hosil bo'lgan qarzni kerak bo'lsa teng-tengigacha uzishlari kerak. Fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga yetkazilgan zararlar mansabdor shaxsning noqonuniy qarori asosida kelib chiqqan bo'lsa, mazkur mansabdor shaxslardan regress tartibida undirib olinishi bo'yicha aniq takliflar ishlab chiqiladi. Bu qoidaning o'rnatilishi kelgusida hokimlar tomonidan sinos masalasida qabul qilinayotgan qarorlarni 7 o'lchab emas, balki 70 o'lchab qabul qilishga undaydi. Farmoyish bilan respublika hududlarida shu kungacha fuqarolar va tadbirkorlik subyektlariga yetkazilgan zararlarni qatlovdan o'tkazish hamda ularni qoplashda yo'l qo'yilayotgan kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha yo'l xaritasi ham tasdiqlandi. Yo'l xaritasida belgilangan asosiy vazifalar mana shu yo'nalishda birinchi navbatda, demak, avvalambor hududiy ishchi guruhlar bilan o'rganib chiqish va o'rganib chiqish natijalariga ko'ra, demak, muvofiqlashtiruvchi ishchi guruh tomonidan, demak, kelajakda qonunchilikni mustahkamlash nuqtai nazardan, ya'ni takomillashtirish nuqtai nazardan takliflar tayyorlaydi va Vazirlar Mahkamasiga kiritadi. Farmoyishda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasiga bir oy muddatda hududlarni kompleks rivojlantirish davlat dasturlari hamda investitsiya va boshqa ijtimoiy-iqtisodiy ahamiyatga ega loyihalarni hududdagi ko'pchilik aholining fikrini inobatga olgan holda amalga oshirishni, yer uchastkalarini olib qo'yishda ularda joylashgan ko'chmas mulk obyektlarining mulkdorlari bilan ochiq muhokamalar o'tkazgan holda, birinchi navbatda eskirgan va avariya holatidagi uy-joy fondi obyektlari, shu jumladan foydalanilmayotgan obyektlar bilan band bo'lgan yer uchastkalarini tanlab olishni, tegishli hokimliklar tomonidan uchastkalarini olib qo'yish haqida qaror qabul qilish uchun turar va noturar ko'chmas mulk obyektlari mulkdorlarining roziligini olish hamda zararni qoplash tartibi, turlari, miqdori va muddatlarini, tomonlarning huquq va majburiyatlarini mulkdor, manfaatdor tashkilotlar va mahalliy davlat hokimiyati organi o'rtasida tuziladigan yozma kelishuv bilan belgilashni nazarda tutuvchi hukumat qarorini qabul qilish vazifasi yuklatildi. Farmoyishga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi bu boradagi qonunlar va tartib-qoidalarga amal qilinishi yuzasidan doimiy va yanada qat'iy nazorat o'rnatadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, endilikda egasini rozi qilmay, amaldagi qonuniy talablarni bajarmay turib, aholining uy-joylari, tadbirkor bino inshootining bitta g'ishtiga ham tegilmaydi. Davlatimiz rahbari imzolagan mazkur farmoyishda bu prinsip qat'iy belgilab qo'yildi. Axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalari rivoji barcha sohalarning jadal taraqqiyotiga xizmat qiladi. Odamlarga qulaylik yaratadi. Mavjud muammolarni tezroq bartaraf etish va tarmoqni tubdan rivojlantirish, jalb etilayotgan investitsiyalar va eksport hajmini keskin ko'paytirish, eng muhimi qisqa davrda tizimda sezilarli ijobiy o'zgarishlarni ta'minlash kerak. Islohot bu yangilanish, bu o'zgarish degani. Ijobiy natijaga erishish uchun esa avvalo odamlarning o'zi o'zgarishi kerak. Chunki inson o'zgarsagina jamiyat ham o'zgaradi. Ana shunday jarayonlar kechayotgan bir paytda axborot kommunikatsiya tarmog'ini rivojlantirish har bir davlat taraqqiyotida muhim o'rin tutadi. Misol uchun mazkur sohaning mamlakat yalpi ichki mahsulotidagi ulushi e'tibor qiling. Janubiy Koreyada 9%, Yaponiyada 5.5%, Xitoy va Hindistonda 4.7%, O'zbekistonda esa atigi 2.2%ni tashkil etadi. Axborot kommunikatsiya rivojlanish indeksi reytingidagi 176 mamlakat ichida O'zbekiston 95-chi o'rinni egallab turibdi. Shu bois ham soha mutasaddilari zimmasiga xorijiy investitsiyalarni jalb etish, to'g'ridan-to'g'ri sarmoyalar ishtirokidagi loyihalar hissasini 2019 yilda 500 million dollarga yetkazish, Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalari universitetini jahondagi eng obro'li 1000 universitet safiga
кирishini ta'minlash vazifasi yuklatilgan. Telekommunikatsiya infratuzilmasini yanada rivojlantirish sohalarga zamonaviy axborot tizimlari, dasturiy mahsulotlar va ma'lumotlar bazalarini joriy qilish, shuningdek aqlli va xavfsiz hududlarni tashkil qilish ham kun tartibidagi asosiy masalalar sirasiga kiradi. Muxtasar aytganda, hozirgi sharhimizda 2018-yilning 19-fevralida qabul qilingan axborot texnologiyalar va kommunikatsiyalar sohasini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmonining ijrosi haqida so'z boradi. Ertasini o'ylagan davlatlar shu kecha kunduzda IT industriyasini rivojlantirishga katta urg'u bermoqda. Tahlillarga ko'ra, 2019-yilda jahon IT mahsulotlari va xizmatlari bozori 3.8 trillion dollarni tashkil etadi. Bu borada neft bozori allaqachon o'z o'rnini IT sanoatiga bo'shatib bergan. Yangi asr ostonasida ham rivojlangan davlatlar qatoriga kirmagan mamlakatlar IT sohasidagi yutuqlar orqali muvaffaqiyatga erishmoqda. Masalan, mazkur soha Hindiston iqtisodiyotiga har yili 185 milliard dollar daromad keltiradi. Bu mamlakat yalpi ichki mahsulotining 7.7% degan. Qolaversa, bugun tarmoqda 4 million kishi ish bilan band. Hindiston tajribasiga ko'ra, IT orqali boshqa sohalarda qo'shimcha 3-4 ta ish o'rni yaratiladi. So'nggi yillarda axborot texnologiyalari sohasi Belarus iqtisodiyotining yetakchi tarmoqlaridan biriga aylandi. IT industriya Belarus yalpi ichki mahsulotining 5.1%ini taqdim etadi. E'tiborli tomoni, har ikki mamlakat chorak asr avval IT sohasiga e'tibor qaratgan. Demak, qisqa muddat ichida ham IT sanoatida muvaffaqiyatga erishish mumkin. Xo'sh, bu borada O'zbekistonda qanday vaziyat hukmron? Ma'lumotlarga ko'ra, 2018-yilda mamlakatimiz IT xizmatlar eksporti hajmi 143.8 million dollarga teng bo'lgan. Albatta, sohaning rivoji yangi mexanizmlarni joriy etilishi shu bilan birga mavjud muammolarga yechim topilishi bilan bog'liq. Davlatimiz rahbarining axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalari sohasini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni IT industriyaning rivojlanishida yangi bosqichni boshlab berdi. Eng muhimi, IT sohasida o'ziga xos yangi tizim paydo bo'lmoqda. Xususan, O'zbekiston tarixida ilk bor dasturiy mahsulotlar va axborot texnologiyalari texnologik parki tashkil etildi. IT park O'zbekistondagi yangi innovatsion makon bo'lib, unda yosh mutaxassislar IT mahsulotlar ustida bosh qotiradi. Bu o'z navbatida mamlakatimizdagi axborot texnologiyalarini rivojlantirishga yanada turtki beradi. Tadbirkorlik sohasida ulkan muvaffaqiyatga erishishning muhim omili bu g'oyani to'g'ri yo'naltirishdir. IT park ham axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida yangilikka qo'l urish niyatida yurganlarni qo'llab-quvvatlovchi o'ziga xos tizim hisoblanadi. Ya'ni IT parkka o'z g'oyasi bilan kim kelishidan qat'iy nazar, u albatta kelajakda bu yerdan tadbirkor bo'lib chiqib ketadi. Hukumat ushbu sohadagi rivojlanishlarni qo'llab-quvvatlayapti. Bu borada O'zbekiston rahbariyati juda to'g'ri yo'l tanladi. O'ylashimcha, O'zbekiston axborot texnologiyalari sohasida taraqqiy etishi uchun barcha imkoniyatga ega. Yurtingiz odamlari bilan muloqotda bo'lar ekanmiz, prezident mamlakatni yangi darajaga olib chiqyapti degan fikrga keldim. Dunyoning hech qaysi mamlakati IT dan xoli bo'la olmaydi. Axborot texnologiyalari barcha sohalarni qamrab oladi. Hindiston shu kabi IT parklarini birlashtirgan dasturiy texnologiyalar parklari jamiyatining eksport hajmi 52 milliard dollarga teng. Demak, IT park startap va dasturiy mahsulotlarni global bozorga olib chiqishda muhim o'rin tutadi. Tasavvur qiling, agar texnologik parkda har yili jahon darajasida bitta omadli ilova yoki dastur yaratilsa, bu 5 yil ichida katta miqdordagi daromad keltiradi degani. IT park avvalo mana shu aylantiruvchi stersin deydi, o'shanga aylanishi kerak. Bu orqali oxir-oqibat o'sha O'zbekiston iqtisodiyotiga foyda keltirish. Mening bilishim bo'yicha allaqachon IT park rezidentlari qatorida Amerika kompaniyalariga xizmat ko'rsatayotgan startapchilar ham bor ekan. Shundaymi? Ha, ular bizning rezidentlarimiz, birinchi rezidentlarimiz hisoblanishadi. Amerika bozoridagi katta-katta kompaniyalar bilan hamkorlik qilishadi. Aytishim mumkinki, ular O'zbekiston iqtisodiyotiga yiliga million dollardan ko'ra ko'proq investitsiya olib kelishadi. E'tiborlisi, IT parkning inkubatsiya va akseleratsiya dasturida ishtirok etayotgan dastlabki 15 startap loyihaning qamrovi ham keng. Elektron tijoratdan tortib to biotexnologiyagacha. Revizor loyihasi ustida bosh qotirayotgan Islomali Nuraliyevning so'zlariga qaraganda, startapning ilk bosqichida oyiga 10 ming dollargacha daromad olish mumkin.
Ревизор бу электрон таклиф ва шикоятлар дафтари бўлиб, бизнес бошқарувлари учун мўжаллангган. Бу шундай платформаки, маълум бир компания хизматидан фойдаланган мужозлар ўз изоҳини қолдиради. Бу тадбиркорларга ўз бизнесини кучли ва кучсиз томонларини билиб олишга ёрдам беради. Яна бир муҳим жиҳатга эътибор қаратмоқчиман. Yangi IT parkda rezidentlar uchun soliq imtiyozlari mavjud. Qolaversa, huquqiy, moliyaviy jihatdan ham yordam berishadi. IT parkning asosiy maqsadi startap loyihalarni boshdan oyoq qo'llab-quvvatlash va ularni jahon darajasiga chiqarishdan iborat. Buning uchun kelgusida startap loyihalari generatorlarini yetkazib beradigan IT akademiya ham ishga tushiriladi. IT soha rivojini internetsiz tasavvur qilish qiyin. Zero internet tarmoqning qon tomiriga o'xshaydi. Ma'lumotlarga qaraganda o'zbekistonlik internet foydalanuvchilari 20.5 milliondan oshgan. Tahlillar shuni ko'rsatadiki, 2017-yilda xalqaro internet kanal o'tkazuvchanligi 120 gigabit soniyaga teng bo'lgan. 2019-yilning dastlabki 6 oyida bu ko'rsatkich 1200 gigabit soniyani tashkil etdi. Bu umumiy trafik 10 barobarga oshganini ko'rsatadi. Qolaversa, internet kanal tezligi ham 3.8 barobarga o'sib 459 gigabit soniyaga yetdi. 10 barobarga oshgandan keyin juda ham qisqa muddat ichida iste'mol darajasi 5 barobarga oshdi. Bu o'z navbatida operator va provayderlar tomonidan narxlarni tushirilishiga sabab bo'lmoqda. Ular uchun taqdim qilinayotgan narxlar 2015-yilda 1 megabit sekund internet narxi 160 dollar atrofida bo'lsa, bugun kunga kelib 8 dollargacha tushirilgan, ya'ni 20 barobarga 4 yil ichida narx arzonlashdi. Hisob-kitoblarga ko'ra, agar 1 yil oldin aholi uchun cheksiz trafikka ega eng tezkor tarif rejasi 6 megabit soniyadan oshmagan bo'lsa, bugun abonent 100 megabit soniyagacha tezlikka ega tarifni tanlashi mumkin. Axborot kommunikatsiya sohasida amalga oshirilayotgan yana bir e'tiborga molik loyiha bu ijtimoiy soha muassasalarini yuqori tezlikdagi internetga ulash dasturidir. Unga ko'ra, 2019-yilda 34%, 2020-yilda 95%, 2021 birinchi yilda 100% ijtimoiy soha muassasalari internet bilan ta'minlanadi. Xususan, joriy yilning birinchi yarmida 1332 bog'cha, 2710 maktab hamda 662 tibbiyot muassasasi optik tolali aloqa liniyalari orqali internetga ulandi. Boshqacha aytganda, endilikda yurtimizning eng chekka tog' va cho'l hududlarida joylashgan obyektlar ham internet tarmog'idan foydalanish imkoniga ega bo'lmoqda. Masalan, Qashqadaryo viloyatining Shahrisabz tumanidagi Miroqi mahallasi Hisor tog'lari etagida joylashgan hududda 5 ta umumta'lim maktabi bor. Ta'lim muassasalarining deyarli hammasi axborot texnologiyalari bilan ta'minlangan. Biroq shu vaqtga qadar internet tarmog'idan foydalanish talab darajasida emasdi. Oldin internetdan foydalanish bizga ancha noqulayliklar tug'dirgan edi. Telefonni megabaytini ulab, kompyuterga internetdan foydalanardik. Hozir esa optik kabel bilan ulab berishdi bizga. Bu bizga internetdan foydalanishimizga ancha qulayliklar tug'dirdi, ancha osonlashtirdi bizga ishimizda. Nafaqat 36-chi maktab, balki hududdagi qolgan 4 ta ta'lim muassasasi ham yuqori tezlikdagi internet tizimidan foydalanish imkoniga ega bo'ldi. Tahlillarga ko'ra, mamlakatimizda mavjud aholi maskanlarining 96% 2-chi, 48% 3-chi va 20% 4-chi avlod mobil aloqa tarmog'i bilan ta'minlangan. 2019-yilning dastlabki yarmida esa 800 ta mobil aloqa baza stansiyasi ishga tushirildi. Natijada 800 hudud aholisida 3-chi avlod aloqa tarmog'idan foydalanish imkoniyati paydo bo'ldi. Yil boshiga respublikaning 50% aholi maskanlari tezkor 3G mobil aloqa tarmog'i bilan qamrab olingan edi. Amalga oshirilayotgan loyihalar natijasida bugungi kunda mazkur ko'rsatkich 55% tashkil etmoqda va yil yakuniga kelib 60% aholi maskanlarini 3G va 4G tarmoqlarini qamrab bilan qamrab olish rejalashtirilgan. Bugungi kunda umum foydalaniladigan Wi-Fi tarmoqlari megapolislarni rivojlantirishning muhim shartlaridan biridir. Sola brendi ostida ish boshlagan innovatsion Wi-Fi operatori texnologik jihatdan Markaziy Osiyodagi yagona telekommunikatsion infratuzilma hisoblanadi. Aniqroq aytganda, Toshkent shahri aholisi va mehmonlari Wi-Fi tarmog'i hududi qamrovidagi shaharning istalgan joyida cheksiz va sifatli trafikdan foydalanish imkoniga ega. Sola operatori 6 oy davomida 200 mingdan ortiq foydalanuvchiga bepul xizmat ko'rsatgani ham e'tiborlidir. Prezidentimizning qarorlari kuchga kirgandan keyin Wi-Fi chastotalarida Qtor bilan 5 GHz diapazonlari tekin ruxsatnomasi orqali yiliga 1 milliard 200 million so'm miqdordagi ekonomiya
bizga korxonamizga olib keldi bu qarori ijrosi. Shuning hisobiga biz xizmat ko'rsatish tannarxini pasaytirdik. Hamda bu ekan o'qilingan pulga yana qo'shimcha oborudni sotib olib, tarmoqni kengaytirishni rejalashtirdik. Umuman shaharlardagi Wi-Fi tarmoqlarining rivojlanishi ularning sayyohlar oldidagi jozibadorligiga ham ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun turistik obyektlarda ham bosqichma-bosqich ommaviy Wi-Fi nuqtalari tashkil etilmoqda. Misol uchun Buxoro shahridagi sayyohlar diqqat e'tiboridagi Lab House ansambli, Ark qal'asi, Sitora-i Mohxosa saroyi, Hazrat Bahouddin Naqshband ziyoratgohi yoki Poykalon majmuasida Wi-Fi nuqtalari ishga tushirildi. Buxoroga tashrif buyurib guvohi bo'ldikki, turizmni rivojlantirishga hamda mehmonlarga sharoit yaratishga juda katta e'tibor qaratilgan. Masalan, mehmonlar ko'p tashrif buyuradigan eski shahar atrofidagi barcha mehmonxonalar va hattoki restoran kafelarida ham Wi-Fi tarmog'i o'rnatilganligi bizga juda ham yoqdi. Bu orqali biz yurtdoshlarimiz bilan bog'lanib, sayohat taassurotlarimizni ulashyapmiz. IT mutaxassislar so'zsiz sohaning eng qimmatli kapitali. Kundan kunga soha mutaxassislarga bo'lgan talab va ehtiyoj ortib bormoqda. Shunday ekan, tarmoq uchun professional kadrlar tayyorlash jarayoniga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Bugun bu borada yaxlit zanjir vujudga kelmoqda. Toshkent shahrida qad rostlayotgan Muhammad al-Xorazmiy nomidagi IT maktab kadrlar tayyorlash zanjirining muhim halqasi bo'ladi. Birinchi asr al-Xorazmiylarni kamol toptirishga xizmat qiluvchi ushbu IT maktabda qurilishlari davom etmoqda. Shuni ham ta'kidlash kerak, ushbu maktab IT texnologiyalarga qiziqish bildirgan o'quvchilar uchun haqiqiy xabga aylanadi. Zero, maktab hududida barcha infratuzilma aynan IT texnologiyalarni rivojlantirishga qaratilgan. Qobiliyatli bolalarni topib, uni bilimini ro'yobga chiqarish kerak. Al-Xorazmiy maktabi aynan shunga o'zi mo'ljallangan va axborot kommunikatsiya texnologiyalari yo'nalishiga bolani tayyorlash kerak. Ana shu zo'r kadrlar aynan shu maktabdan chiqishi kerak. Yoshlarning IT sohasini puxta egallashga imkon beruvchi yana bir ta'lim dasturi bu raqamli texnologiyalar markazlaridir. Ushbu markazlar davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbusning 3-uchisi, ya'ni aholi va yoshlarning kompyuter hamda internet texnologiyalaridan samarali foydalanishini tashkil etishga qaratilgan. Buning uchun 2019-2020 yillarda mamlakatimizning barcha tuman va shaharlarida bosqichma-bosqich 188 ta raqamli texnologiyalar markazlari tashkil etiladi. Natijada 1 million 800 ming nafar yoshlar kompyuter dasturlash asoslari, robototexnika va elektron tijorat sohasida tadbirkorlik asoslarini o'rganadi. Shu kecha kunduzda 33 ta markaz yoshlarga o'z eshiklarini ochgan. Sirdaryo viloyati Mirzaobod tumanida yo'lga qo'yilgan markazdan ham yoshlarning qadami uzilmayapti. Markazni muvaffaqiyatli bitirgan yoshlar o'rtasida tanlov o'tkazilib, yil yakunida iqtidorli o'quvchilar saralab olinadi. Shundan 2 nafari Toshkent axborot texnologiya universitetiga imtiyozli ravishda imtihonlarsiz o'qishga qabul qilinadi. Eng asosiysi, o'quv markazida IT tadbirkorlikni va startap loyihalarini ishlab chiqishdan boshlab to uni tijoratlashtirish bosqichigacha bo'lgan jarayonlar qo'llab-quvvatlanadi. E'tiborli jihati endilikda IT industriya uchun kadrlar xorij tajribasi asosida ham tayyorlanadi. Innovatsiya va ilmiy tadqiqotlar borasida Hindistonning yetakchi ta'lim muassasalaridan biri hisoblangan Amiti universiteti yangi o'quv yilidan boshlab axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida kadrlar tayyorlashga kirishadi. Biz ushbu universitet orqali nafaqat O'zbekistonga balki butun dunyoga malakali kadrlarni yetkazib berishni maqsad qilganmiz. Shuningdek, biz asosiy e'tiborni industriyaga qaratmoqchimiz. Ya'ni axborot texnologiya sohasida faoliyat olib boradigan kompaniyalar bilan yaqindan ishlab, ular uchun munosib kadrlarni tayyorlashni yo'lga qo'ymoqchimiz. Xalqaro reytinglarga ko'ra, Amiti universiteti jahonning eng nufuzli ta'lim muassasalari qatoriga kiradi. Osiyo qit'asida esa eng yaxshi 300 universitetdan biridir. Davlatimiz rahbarining O'zbekiston Respublikasi aholi maskanlarida telekommunikatsiya infratuzilmasini jadal rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori soha rivoji uchun yangi mexanizmlarni joriy etishni ko'zda tutadi.
2019 yılının 1 avgustidan davlat xususiy sheriklik loyihalarida ishtirok etgan telekommunikatsiya operatorlari va provayderlariga 10 yil davomida ularning xizmatlaridan olis va qishloq aholi maskanlaridagi byudjet tashkilotlari va davlat unitar korxonalari foydalanishi O'zbek Telekom aksiyadorlik kompaniyasi tomonidan internet tarmog'iga kirish xizmatini ulanish joyidan qat'iy nazar yagona tarif bo'yicha taqdim etilishi telekommunikatsiya vositalarini o'rnatish uchun maydonlar va infratuzilmalarni beg'araz asosda taqdim etish kafolatlanadi. Yana bir ma'lumot, 2019 yilda mamlakat axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasida umumiy qiymati 450 million AQSh dollaridan ortiq jami 14 ta istiqbolli investitsiya loyihalarini amalga oshirish rejalashtirilgan. Jumladan, 2019-2023 yillarda Toshkent shahrida xavfsiz shahar loyihasi hayotga tatbiq etiladi. Bugun mamlakatimiz IT sohasida amalga oshirilayotgan loyihalar ertaga qishloq xo'jaligi, tibbiyot tizimi, avtomobil sektori, elektron tijorat, turizm va boshqa sohalarning rivojiga turtki beradi. Bir vaqtning o'zida IT texnologiyalar va yangi platformalarni rivojlanishini, shuningdek, eksportda IT mahsulotlar hajmini ortishini ta'minlaydi. Xabaringiz bor, joriy yilning avgust oyida Army 2019 xalqaro musobaqalari bo'lib o'tadi. Mazkur armiya o'yinlarida dunyoning 36 mamlakatidan kelgan 200 jamoa tarkibida e'tibor qiling, 5000 nafardan ortiq harbiy xizmatchi ishtirok etishi ham ko'zda tutilgan va ular 10 davlatning 25 ta poligonida o'zlarining professional mahoratlarini namoyish etishi xabarda qayd etilgan. Xalqaro o'yinlarning eng qiziqarlilaridan biri sifatida harbiy tibbiy estafeta yo'nalishiga birinchi bor Jizzax viloyatidagi Forish poligoni mezbonlik qilmoqda. 2 avgust kuni 5-chi xalqaro armiya o'yinlarining harbiy tibbiy estafeta yo'nalishida ishtirok etuvchi so'nggi mamlakat jamoasi Tojikistonlik harbiy xizmatchilar Forish poligoniga yetib keldi. Shu kuni harbiy shaharchadagi Do'stlik uyida barcha jamoalar shaxsiy tarkibi ishtirokida qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tdi. Unda jahon arenalarida O'zbekiston sharafini munosib himoya qilgan harbiy sportchilar ham ishtirok etdi. Army 2019 ning ko'chma kubogiga olib kirildi. Qur'a tashlash marosimini O'zbekiston mudofa vazirligining vakillari ochib berdi. Shaffof va oshkor ravishda o'tkazilgan qur'a natijalariga ko'ra, harbiy tibbiy estafeta tanlovida jamoalarning ishtirok etishi ketma-ketligi aniqlandi. 5-chi bor o'tkazilayotgan xalqaro armiya o'yinlarining harbiy tibbiy estafeta yo'nalishi bo'yicha birinchi marotaba deyarli 10000 kvadrat kilometr maydonga ega Jizzax viloyatida joylashgan Forish poligonida xalqaro toifadagi harbiy musobaqalar va mashg'ulotlar o'tkazilmoqda. Firstly, Uzbekistan. Eng avvalo ushbu musobaqada ishtirok etayotganimdan xursandman. O'zbekistonda birinchi bor bo'lishim. Bu yerdagi insonlarning xushmuomalaligi, ochiq ko'ngilliligi, mehmondo'stligi juda yoqdi. Taomlaringizga ko'p gap bo'lishi mumkin emas. Milliy taomingiz bo'lgan palovni juda xush ko'rib tanovul qilyapman. Kelajakda O'zbekistonga yana kelishni va uni sayohat qilishni rejalashtirmoqdaman. Ozarbayjondan kelgan Guntekin bilan bexosda gaplashib qoldik. Unga milliy urf-odatlarimiz, milliy an'analarimiz, ayniqsa bu yerda yaratilgan sharoitlar juda ham yoqdi. Keling, uni qanchalik yoqqanligini undan so'raylik. Guntekin. Assalomu alaykum, O'zbekiston xalqi. Biz sizni çox sevirik. Rahmat, çox sağ olun. Çox gözəl davranırsınız bizdən. Adət-ənələrimiz birdir. Müsəlman qardaşlarıq. Hər kəsə təşəkkürümüzü bildirir. Çox sağ olun, minnətdarıq. Allah razı olsun, rahmat. Hazır guvahı bölüp durganımızdık. Aynı anda Forish Tavdana Poligonu'da harbiy tibbiy estafeta müsabakasının açılış marasımı bölüp otmakta. Etraf etiş gerek ki Uzbekistan 1. Mart'ta halkıra armiya oyunlarına mezbanlık kılmakta. Marosimda O'zbekiston Respublikasi Mudofa vaziri va chet davlatlardan mudofa idoralari mas'ul rahbarlari, viloyat hokimligi turli davlatlardan kelgan harbiy attashelar ishtirok etdi. Harbiy tibbiy estafeta 5 avgust kunidan start oladi. Barcha jamoalar ishtirokida o'tgan qur'a natijalariga ko'ra O'zbekiston vakillari bahslarda 10-chi bo'lib ishtirok etadi. Kuni kecha Moskva viloyatida joylashgan Patriot parkida Rossiya Federatsiyasida o'tkaziladigan Army 2019 o'yinlarining ochilish marosimi o'tkazildi. Mazkur tadbirdan so'ng Do'stlar uyida xalqaro armiya o'yinlari ishtirok etayotgan har bir davlatning ko'rgazmasi namoyish ham bo'lib o'tdi. Xalqaro armiya o'yinlarining dala oshxonasi yo'nalishida ishtirok etayotgan harbiy oshpazlarimiz tomonidan tayyorlangan o'zbek palovi mehmonlar e'tirofiga sazovor bo'ldi. Tadbirning ochilish marosimiga bag'ishlangan konsert dasturida milliy san'atimiz bilan birga jahon estradasining nodir namunalari taqdim qilindi. Ochilish marosimi davom etmoqda. Ertadan boshlab harbiy tibbiy estafeta bahslariga start beriladi. Bular haqida keyingi dasturlarda batafsil hikoya qilamiz. Yakuniga yetgan haftada mamlakatimiz
спорт тарихиге зар хал харфлар билан битилаётган ютуқлар ҳам кузатилди. Айни кунларда Руминиянинг Питешти шаҳрида ёшлар ўртасида давом этаётган жаҳон чемпионатида каноичаларимиз Дилноза Рахматова ҳамда Нилуфар Зокирова жуфлиги 200 метр масофага ўтказилган пойганинг ғолиби ҳисобланишган бўлса, яна бир юрташимиз Артур Гулиев яккалик баста энг яхши кўрсатгичларини қайд этган. Болгарияның София шахрыда спорт курашылары бойынша өсмірлер ортасындағы жаһан чемпионатыда Умитжан Джалалов 55 килограмм вазн тайфасында алтын медальге сазавар болса, 48 килограмм вазнда юртымыз шарафына химоя қилган Камронбек Қадамов күміш медальны қолға кіртті. Россияның Каспийск шахрыда бокс бойынша өткізілген ан-анави халықара хатыра турнирида Өзбекстан терма жамоасы 2-та алтын, 3-тадан күміш ва бронза медалі жамы 8-та медальге егалик қылды. Бу таҳлилнома дастури эди. Кейинги ҳафтада яна яхши хабарлар таҳлили билан кирашмоқчи. Саломат бўлинг.